5000 dangina чехол larimiz aksiya ketib qolibdi, ko'rib tursa. 3000 dan kabel. Nerede bunu? Android SIM 3000. Assalomu alaykum, Fayz Samsung obunachilar. Bugun yangiliklarimiz ko'p. Telefon, aksessuar hammasidan aksiya bo'lib turibdi. Xudo xohlasa, tanishtirib o'taman videoni. Oxiridan ko'ringlar. Manzilni tushuntirib o'taman. Manzil Sumni yonboshidan kelasizlar. Fayz Samsung do'kon. Keyin banna avtobusdan to'g'ri tushib kelsangiz, ban taraf стоянка dan kelasizlar. Urganch Dehqon bozor. Kelinglar, aksiyalarni tanishtirib o'taman. Like va obunani bosib Like, qo'yinglar. Obunani bostirыңlar. Keyin 5000 dangina чехол larimiz aksiya ketib qolibdi, ko'rib tursa. To'g'ri kelgan modellarni ikkita seni. Necha modeli bor masalan? Taxminan necha telefon modeli bor? Taxminan bir 150-200 telefon modelini bor. Aha. Keyin eBaydan bor yana 5000 so'mdan yana. Dolib yopti yana iPhone 5000 bormi? So'm. iPhone ham bor, X, 11. Keyin bunda 30 ming чехол imiz 10 ming so'm. 10 ming so'mdan. Nima modellar bor unda? Bunda yana har xil model yana yozib qo'yibdi. Note 13 Pro deb qo'yibdi yana. Samsung A32 lar bor ekan. 14 bor yana. Yaxshi keldi yana. Rolls Royce yana. 55 yana. Kerakli modellar. Ajoyib. Keyin. Honor ham bor ekan-ku, ay? Honor ham bor даже. Honor ham bor ekan. Keyin shisha laminatlarimiz 1000 so'm yana. Salaganingiz ko'rdingizlarmi? To'g'ri keladigan telefondan kelsa, qo'yib o'rnatib beramiz 5000 ning ichida. Aha. Har xil modellarda bor. Bu yoqda necha aksessuarlarimiz bor? Banda aksiyalarimiz yana 3000 dan kabel. Nerede 3000 bunu? Android SIM 3000 so'm. Aha. Alın yaxshi ikkini olacak bo'lsangiz, ikkisini 5 ga beraman yana turishi. Ikkisini 5 ga berasiz, 5000 to'g'rimi? so'm. Telefonni qizdirib o'rnidan narsa Yo'q, yo'q. yo'q, bunga qaramaydi. Tez Yaxshi so'zi keladi. qolmaymi? Yaxshi keladi. Оптом narx hech yerda yo'q. Aha. Keyin kallasi bilan Android zaryadchi 10 ming so'm. 10 ming so'm. 10 ming so'mdan kabellarni Type C Android yana. Sifat yaxshi. Qaysi u 10 ming? Ishoradi 10 ming so'm. Aha. Keyin 15 mingdan polvon simlarimiz dim yomon. Kelaverasiz. Keyin 30 mingdan kolonkalarimiz. Shumi? Aa, 30 ming so'm. Nima degan o'zi bu? Odammi? Nubo deb qo'yibdi коробка sida. Nubo. Obunachilar, Nubo degan kolonka. Necha Cho'tchi kolonka bu? keladi, Ishlatganlar bo'lsa yozinglar. Yoqib ham ko'rsataman yana. Bosib turasiz, yanadi yana. Cho'tchi keladi. Ha, Musikasi yo'q. Bluetooth so'ylab eshitaveradi. Necha soat zaryadga qo'yish kerak buni olgandan keyin? Полный bir soat qo'yasiz, bo'ladi. Bir soatda to'ladi. Aa. Ajoyib. Yine. Keyin 35 mingdan qo'ydi. 30 ming. Ha, 30 ming. 30 ming so'm. Kechirdik. Ajoyib, ajoyib. Hayotga. Keyin 10 ming so'm iPhone SIM kabellarimiz. Aha. Головка lar yana 67 watt 30 ming so'm. 30 ming. Original быстрый beradi. 33 watt 25 ming so'm. Keyin bunda Type C bilan ham ne bor, USB 50 ming so'm, tez beradi. Keyin yana 20 ming so'mdan ham bor головка larimiz. Original, оптом baho. Keyin 15 ming so'mdan ham bor. Keyin yana подставка larimiz mashin. Mashin подставка lari qiling оптом narxda, sifati zo'r. Kolonkamiz ulusi 130, 100 neda bor buning narx. Keyin 10 ming so'mdan наушник larimiz yana akkab qo'yibmiz shunchalik. Necha xilisi bor buni endi? Har xili bor yana. Bunda miniki bor yana. Bunda oqi bor, qorasi bor, har xili bor. Keyin 15 ming so'm корейский наушник larimiz keldi bunda. Necha so'm? 15 ming so'm. Dim yomon. To'zmaydi, darang. To'zmaydi, zo'r xili. 20 ming so'm ударный chiqaradi оптом lar. 20 ming. So'm. Originali bu, buni 3 xili bor. Bu originali bu. Dim yomon. Keyin P9larimiz 40 ming so'm. 40 ming so'm. 40 ming. Farqi yo'q ikkisidan. Farqi yo'q. Nikel seti va qorasi bor. Zo'r xili. Zaryadchi ham chiqadi ichidan. Ochib ko'rsating shuni. Ochib ko'rsataman yana qorasini. Мощный xili yana. Yana ko'rdingizlarmi? Ha. Мощный xili. Aha. Keyin P47larimiz bor. P47. Dim yomon ударный chiqaradi. 35 ming Buni so'm. ochib ko'rsating. Ochib ko'rsataman yana. Dim yomon xili. Ha, bu детский sizlarmi? Endi ava yosh bolalar uchun zo'r-da, qulay. Ina. Qulay odam desa. Aha. Ina. 35 ming original bu. Buni 3 xili bor. Bu zo'r xilisi bu. Eng zo'ri. Ha, zo'r xilisi bor. Оптом narx, ударный chiqaradi. Sasi. Zo'r, zo'r, zo'r. Ha. Ina Hayotbek. Shunday aksiyalarni qo'yibmiz, bir like bosib beringlar, ayomin sizlardan hech narsa ketmaydi. Ajoyib. Ina Hayotbek sizlar uchun xizmatda obunachilar. Xudo Keyin xohlasa yurtdoshlarim xursand bo'lsa bo'ldi. Hozir ichanda yangiliklarni ham aytaman sizlarga, telefon boqaman. Короче, Bluetoothlarimiz yana 35 ming so'm. Оптом narx neda bor? Keyin 40 ming so'mlik bor bunda. NFC variant. Farqi NFC. nima buni? Farqi buni 35 bilan farqi yine yozilib qo'yibdi arkasında. 35 minus ekan, buniki ko'p. Shunda farqi ham bas bilan chiqaradi. Bu cellimi zaryadga qo'yish kerak Buni buni. olgandan keyin 400 zaryad qo'yish kerak, beton tonon bo'ladi. Zaryadi. Keyin 120 ming iPhone. NFC Amerika iPhone. Dim yomon original 120 ming so'm. 120 ming so'm. Aa, keyin smartwatchlarimiz 60 ming so'm. 60 ming. Ochiq bu? Ochiq. Ko'rsatib bering qani. Yana smartwatchlarimiz remini bilan yana remin taqib Hali ustini ishlataverasiz. Plyonkalari ham qarang, ko'p olinmay turibdi ana. Qani? Qani ichana yuringlar endi, obunachilar. Ichoni ko'rsatamizmi? Aa, Yuring ichana qani. Yangiliklarni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Domla, yaxshimisiz? Qarama. Keyin obunachilar, iPhone'larimiz keldi. iPhone'larimiz. Obunachilar, endilikda telefonlarga o'tamiz. Xudo xohlasa, batafsil Hayotbek akamiz обзор etadi. Hayotbek aka, To'g'ri, boshlang. Obunachilar, xudo xohlasa yana iPhone'larimiz har xil turi bor. Xudo xohlasa kredit ham chiqarib beraman sizlarga. Kelsangiz kelish kredit ham chiqarib beraman. O'zini pulimdan. Yana iPhone X XR'larimiz bor, iPhone 16 Pro Max 810 dollar. Keyin bunda iPhone 14'imiz bor, ochilmagan коробка 550 dollar. Keyin iPhone 1'larimiz yana qatorina. Ёмкость lar yozilgan, pullar yozilgan hammasini yana masalan. Original hammasi. 11lar ko'p ekan, a? 11lar ko'p, ava. Keyin Shu 15 Pro Max necha shu? 15 Pro Maxmi? Четкий variant, originalgina. Никель цвет, 92 ёмкость, 256lik память, dim yomon. Yine. Zo'r xili вообще. 92 ёмкость, ava. Garantiya bor. Garantiya bor, 1 yil, 1 yil kafolat beramiz. Pechat bosib beramiz 1 Shu yil. birinchi qatorimizdagi telefonlar nechta telefon shular? Bular yana 11 Pro Max deydi, 10, 12 iPhone, 11, 11, 13, 13, 11lar yana. Bunda yana 15 iPhone. Hammasi pul yozilib turibdi yana. 11 Pro Max yana. 3 million 600. Keyin 11lar. 11lar yana iPhone 11 ekan, Aa, 128 xotira, 80 Aa. ekan bu. Aa, 3 million 100. iPhone 3 bor yana. Endi 128. 11 ham bor ekan. Aa, keyin iPhone 1larimiz. Ishqib kelaringlar, krediti o'zini üstüne pul mindirmay, o'zini bahosidan chiqarib beramiz kreditga. Kelaverasiz xudo xohlasa. Ajoyib. Keyin Obunachilar, hozir ko'rganlaringizdek iPhone'larning iloji boricha summasi bilan ko'rsatdim sizlarga yaqinlashtirib. Xudo xohlasa, Keyin, bemalol syujet do'stlar, har bir klientimizga xudo xohlasa любой ish Honorni olami, ishini qo'shib beramiz. Ha. Quloqchinni. Honor, любой Aa. bir Honor olsa, Aa, Honor olsa bonuslarimiz ko'p yana. Bir Qani? quloqchin yana. Original. Shuni qo'shib beramiz xudo xohlasa. Bonusini. Bonusini. Shisha laminat, shisha laminat ham qo'shamiz. Al yaxshi. Shisha laminat. Keyin bronalarimiz bor menda yana. Orasida yana reklama etib o'tamiz. Bronalarimiz urib beramiz kelishgan holda. Saylab o'zingiz netaverasiz. Keyin shisha laminatlarimiz bunda dim yomon. Honorlarniki bor toza modelini. Honor X9B original. Keyin S26 Ultra original. So'zini qo'yib beribmiz. Ya kelishgan holda. Kelishamiz. Kelaversalar xudo xohlasa arzon etib beramiz. Ajoyib. Honorlarimiz bizlardan necha modellardan bor? Honorlarimiz har xil bor. 9D bor yana. 9D 5 million so'm yana. 5 million so'm. Aa, bu память ini aytaman hozir 12 256. NFC ekan, a? Aa, NFC variant. Keyin NFC bunda variant bilasizlar, 4 obunachilar, eng zo'r variant bo'ladi bu. 12 256 8300 mAh bo'ladi bu. Aa, Honorlar ichida eng baland eng zo'ri batareya. Batareykasi güçlü. Keyin 8 256 xohlaganlar 4 million 600. Kelishtirib beramiz. Чехол ham qo'shamiz, yaxshi shisha ham qo'shamiz. И buni ham qo'shib beramiz yaxshi. Bundan ham qo'shib beramiz. Aa, qo'shib beramiz. Alashtiratmanglar. Hayotbek akamiz sal injiqroq. Bir kamerani yoqsam guladi bu брат im. Ajoyib, ajoyib, брат. Qani endi qarang. Aa, Bizada Honorni aytib o'tdik. Aa. Redmi'ni ham bir обзор qilib bering. Aytamiz. Redmi ham Bu aytamiz. ne kerak bo'ldi bu? Redmi 15C bu. Original. Zo'r variant. 8 128 ekan. 4 128 ekan bu. 1 million 600 neda bor? 1 million 600. 1 million 600. Cho'tchi kili. Hurmatli obunachilar, 6000 mAh ekan batareyasi. 120 Hz ekran ishlash tezligi, zaryad olish 33 watt ekan tezligi. Mana. Buni har xil цвет idan bor. Bor har xil цвет i. Ajoyib. 6000 mAh yana. 6000 mAh. Aa. Keyin arzon telefon qidirib yurganlar uchun Redmi 5A. Redmi A5. A5 A. Bu память i 4 128. Pulni qarang. 1 410 000 so'm. Ichine shisha laminat ham qo'shib beramiz. Ajoyib. Bonusuna. Keyin Redmi Note 14 larimiz bor bunda. 250 000 so'm. 2 million etib beramiz takiz. Qarang, during, during. 108 megapiksel ekan, ay. Batareyasi Ova. 5500 mAh. Ava. Ajoyib. AMOLED ekran. Ava. AMOLED ekran yana. AMOLED. Ava, diniq ekran. Keyin iPhone minilarimiz keldi bunda yana. Cho'tchi kelib qaytib beramiz. Dim yomon. 17 mi? 17 Pro Max. Qani? Dim yomon. Yine. Ustini plonkasi bor. Plonkasi bor. Altachimiz buni. Buni bahasi 700 ming so'm. 700 ming. Sizlarga qaytib beraman. Face Samsung YouTube'dan ko'rib keldim degan odam 680 emas. Bor yaxshi 650 beraman. Sanoqli qoldi o'xshaydi bunda. Sanoqli qoldi, ulgurib qolinglar. Keyin Bizlar xalqimizga budjetli variantda yana nechik Redmi'lar tavsiya qilasiz? Budjetli variantmi? Ava, Redmi 15 bor. Ava, Note Redmi 15 bor yana. Redmi 15 dim yomon. 7000 mAh batareya, power bank как. Aha. 7000 mAh. Ava, yine память ini aytaman. 6 128 1 900 000 so'm. 7000 mAh yine. Garantiya Zo'r bormi bular ham? Garantiya bor, 1 yil yine peshat bosib beramiz to'g'ri. Ajoyib. Kafolat. Dim yomon. Kelaverasiz xudo xohlasa. Bonuslari bilan beramiz. Bundan tashqari obunachilar Note 15 Pro, Pro Plus 5G lar bor ekan bizada. Aa, 3300 yine Pro'ni o'zi. During, during. Naqllashtirib ko'rsating xalqimizga. Aa, 3 million 3 300 000 so'm 15 Pro'ni o'zi, Note 15 Pro. Keyin 5G'si bor, Pro Plus 5G eng zo'r variant. 4 4 600 000 so'm. Buni Bu память larni ham during ichtidan ko'rsatib o'ting. Память larni aytaman yine o'zi. Ina 8 256. 8 256 yine. Buni ham ko'rsataman hozir. 8 256 yine. Память lari u. Zo'r Ajoyib. qilib. Ajoyib. Note 14 Pro ham bor ekan, Bor, bizada. bor, bor. 200 megapiksel. 200 megapiksel AMOLED ekran, super AMOLED ekran. 3 million 50 ming so'm. Sizlarga yaxshi takiz 3 million tamam. Yo'q, Kelsangizlar. 3 million etmeli. Aa, 3 million 50 ming so'mda shundan berar, bonus beradi. Xohlasam bundan, xohlasam bundan aytib beramiz. Esa bir qarang. Aa. Ichari 35 lik bir naushnik beramizmi? Bonus. Beramiz. Bo'ldimi? Aa, kelsinlar. Shisha laminat ham qo'shib beramiz yaxshi. Ajoyib. Yo'q, bular shisha laminat naushnik beravering, нормальный shu. Beramiz yaxshi, Baholar naushnik, ko'tarilib janglar. ketgan bu. Bonuslar ko'p ish qilib. Aha. Kelaverasizlar, variantlar ko'p. Ajoyib variant. Aa. Obunachilar xudo xohlasa kelsangizlar bo'ladi. Bundan tashqari Redmi Note 12 Pro'lar bor, Moto'lar bor. Har Aa, xillar. har xili bor. Esa endi bir narama aytib o'tamiz. Samsungga o'tamiz. Dim yomon variant. Samsung zo'r, аккуратный telefon. Aha. A17larimiz E17 emas, 07 ni aytib bering bizlar. 07 mi? Aa. Bo'ldi yaxshi. 07 lar imunda o'xshaydi. 07 mında yana. 256lik. 8 256lik. 2 million so'm. Bonusuna shisha laminat, чехол. Keyin al yaxshi naushnik ham qo'shib beramiz birini. Naushnik. Ajoyib. Neda bor uni? Buni faqat shu 256 lik qoldimi ya 07 ni? Yo, nerdan bormi? 64 lik ham bormi buni? 64lik qolmadi, ish 256 lik qoldi. 128 lik. 128 mi? Ha. 128 ni olib bo'ldilar klientlarimiz. Yo'q, xudo xohlasa topib beramiz. Ava, topib Hali beramiz. Bizadan Face Samsungga kelib hech kim norozi bo'lib ketmaydi. Aa. Xudo xohlasa aytgan telefonlarni iloji boricha topishga harakat qilamiz. Bemalol kelaverasizlar. Aa. 07 ni 64 lik, 128 256 liklarni Aa. topib beramiz. Keyin A17imiz. Bu 6 128. Aha. 2 400 000 so'm. Bonusuna shisha, чехол. Bor yaxshi зарядчик ini ham qo'shamiz. Keyin 2 250 000 so'm. Bu 4 4 128 bu. Shisha Farqi operativga ekan. Оперативка da o. Lekin hammasi ekrani bir, super AMOLED ekran, diniq ekran. Четкий xili. Ishlash ham zo'r. Zo'r xili вообще. Kamerasi ham zo'r. Yurtdoshlarimiz Samsunglarning ichida qaysi birini ko'proq masalan xarid etib turibdilar, zo'r chiqib turgan ichida. A17larni. A17 da. Aa, zo'r variant, стандартный. Keyin bunda A56imiz bor. Aha. Zo'r xili. Yine 4 250 000 so'm. Uchalik bu 8 ga 128. 8 128 ava. 1 yil kafolat. Pechat urib beramiz. Dim yomon. Ajoyib. Aa. Bundan tashqari obunachilar qaranglar, bir narsa yangilik aytib o'ting sizlar. Galaxy M17 5G, F17 Aa. 5G buni ishlatgan biladi. 2250 Aa. 128 lik bo'ladi. 2 400 ish 6 ga 128 ligi bo'ladi. Yine- Bu 4 bo'ladi. Aa. Bu yine 4 ta 128 lik 4 ko'rsatib beramiz. 128 ava. Yine. Ishlash вообще zo'r. F17 5G protsessor dim yomon. Ajoyib. 2 250 000 so'm puli. Bonuslar ham bor yana ichida. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Gap yo'q. Undan tashqari yana E36 bor, M56 bor, E26 bor, 56, 36, M16 gacha bizada shunday telefonlardan bor. Bunda Samsung Galaxy S25 FE bor. Obunachilar, 6,5 million so'm. Shuni olib bering mana. Bo'ldi. Mana ochilmagan paket. Aslida 8 128lik bo'ladi bu. Описание 1 yil garantiya bor, IMEI kodidan garantiya beriladi. Endi buni so'rashingiz mumkin, bu sotilgan S25 Ultra. Shuning uchun alashtirib etmanglar. Keyin M36larimiz bor, obunachilar. Buni zo'r narxda qilib beramiz. 3 million 300 ming so'mdan qo'yib qo'yamiz hozir shuni narxini. Yana M36 5G bo'laveradi. Shundan kelaverasizlar. Xudo Shunda xohlasa bizada kelaverasizlar. Kreditlarimiz ham bor. Kreditlarimiz ham bor. Bir pasport bilan kelinglar, kredit chiqarib beramiz. Necha yoshdan? Xohlagan. Necha yoshdan? 18 yoshdan boshlanadi 18 kreditimiz. yoshdan boshlanadi. Kreditimiz. Bir pasport bilan kelinglar, любой telefon saylanglar, ko'rib beramiz kredit. Ajoyib. Xudo xohlasa. Keyin aksessuarlarimiz, yangiliklar. Yine original simlarimiz keldi. Dim yomon. Головка lar yine Samsung. Yine 120 wattlar bor original. Arzon, чётчик li, наушник lar yine. Keyin mini подставка larimiz keldi, dim yomon. Telefonni uyda, ishda qo'lda tutib o'tirmasdan buni ko'rib o'tirasiz o'tirib. Yo'q. Masalan yine. Ko'rsatib bering, buni olib turgani. Buni olib yine Necha so'm bu ish og'a? 15 ming so'm atigi. 15 ming. O, чётчик li original. Ajoyib. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Gap yo'q. Yana ko'rganlaringizdek yangilikka ulashishdan to'xtamaymiz. Bundan tashqari, obunachilar, ko'rganingizdek bizada servis xizmatlari ham bor. Bemalol servislik xizmatlar kerak bo'lsa, ekran singanmi, masalan, zaryadchilik joylari buziladimi, telefoningiz o'zini o'zi qatib turibmi, nechik xizmat bo'lsa telefonlik, bemalol kelaverasizlar, sizlarga qulay narxda qilib Masterimiz bor. Masterimiz bor. Ina o'zlarimiz, ina shefimiz, bir ko'rsatib beraylik. Assalomu alaykum, Sharifboy, yaxshimisiz? Xizmatdamisiz, og'a? Gap yo'q. Xudo xohlasa bemalol kelaverasizlar, obunachilar, manzillarni ko'rdingizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like va obunachilardan bu videoni yaqinlarga ulashib qo'ying. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Yana sizlar uchun yangilik kerak bo'ladigan bo'lsa, Xudo xohlasa kommentariy yozsangizlar, birgalikda o'qib chiqib, sizlarga zo'r-zo'r videolar chiqarishga harakat qilamiz. Sog' salomat bo'ling.